Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, My House kuzatib boryotganlar. Mirzolobiy tumanida joylashgan 2-9 sotuvli uy 6 xonasi bor. Binoni umumiy kvadrati 360 kvadrat metr. 3 uryvindan iborat podvol, 1-chi va 2-chi qavatli. Tashqarida ko'rib turganingizdek hojatxona, зеленая зона, битта машина, сырадионли жой бор, автомат дарозаны орнатылган. Жойымызы Мирзолобий туманында Севастопольскийде жойлашкан. Максим Горький метросуга якын болган жойда. Биноге кирип урушты, холл. Зал, гостевая спальня, кухня. Бірінші қабатта, кухняны көрсетемін. Кухня, мебель ва техникалар билан жиһозланган. Залы коронуши 8-5,5. Залы размеры. Бірінші қабат үшін общий санузел. Бұхана гостевая спальня. İkinci kavatki kotarlığımız. İkinci kavatta turtta spalya komnatı var. İkinci kavat için общий санузел. Bu yine bitti spalya korunuşu varlı. Bu xona ota-onalar uchun mo'ljallangan. Xona ichida garderob va sanuzel bor. Demak, 2-chi qavatda 4-ta spalniya komnata, 2-ta sanuzel bo'ldi. Ну, мы на тортанте спальная комната. Подвольге шуамызы. Ну, мы на подвольле комнаты. Бухонады отопительные системы орнатылган. Podvalda yarım kısmıdır. Dam olish uchun mo'ljallangan joy. Yo'lda basen. Demak, bu joyimiz Mirzolobiy tumanida Maksim Gorkiy metrosiga yaqin bo'lgan joyda joylashgan Sevastopolskiyda Nikitina yonida
3 yonma-yon qurilgan uy, shundan 2tasi sotilib bo'ldi, bittasi qolgan. 209 sotuv maydonga ega bo'lgan joy. Binoning umumiy kvadrati 360 kvadrat metr. 6 ta xonasi bor. 4 ta sanozel, tashqarida hovli degi hojatxona bilan 5 ta. Bu hisoblaymiz. Bu uyi narxini opisaniyaga yozib qo'yaman. Qiziqqanlar bo'lsa 99li 856 70 80 raqamiga telefon qilishingiz mumkin. Xizmatlar bo'lsa bemalol telefon qo'ng'irasiz.